qatʼiyatliroq taklif bering, ishonarli chiqsin. Keyin nimadir konkret narsani qo'shing. Bunga zo'r misol aytaman. Yuksalish degan loyihamiz bor, ko'pchilik xabari bor. Farzandlarim va kimdir o'qitayotganlar bormi shu yerda? Ey, rahmat. Ha, feedback olmoqchi edim, hamma rozimi, yaxshi o'qitishyaptimi? Xullas kalom, en faktor egizga tushdi deyishdi dadalarimni. Ikkita bola kelar ekan bizga Yuksalishga. Ahrana bilan kelib, ahrana bilan ketadi dedi. Butun guruhni yarmini pul to'laydi, faqat ikkalasiga dars o'tamiz deyishdi. Ha, xo'p. Onasi aytgan, shu qo'lini sovuq suvga urmagan bular, sal kibrliroq bolalar, iltimos kibrini ham qo'shib sindirib beringlar dedi. Bizda shablon konkret beriladigan ilm bor, oxirida bir zo'r odam bo'lib chiqadi. Qo'shimcha bitta-ikkita ruhiy kasalliklari bo'lsa, qaysi ma'noda kibrli bo'lsa yoki betartib bo'lsa, shular alohida ota-onasini suhbat qilinadi, so'rab olinadi. Agar sizdan so'rashmagan bo'lsa, ayting, qanaqa bolangizni o'zgartirish xohlaysiz? Bizda doim yechim bo'lgan. Xullas, bu bolachalar kibrli ekanda, uncha-muncha katta ketib, past ketmaydigan. Bir kun darsda deydi, sal o'zidan ketib qolishdi. Shunday yur bu yoqqa deb ikkalangam deb magazinga olib chiqdim dedi. Shu dars beradigan shogirdimiz. Kirib 1,5 ming so'mlik bir blok paklashga berdim, suv berdim-da deydi. 1,5 so'm oddiy suv. Mana shunga senga 25 minut vaqt 3 mingdan sotsang sotding, bo'lmasa gazing beraman. Sen dadang suyak bilan qo'shib topshirgan. 25 minut vaqt. 1,5 ming so'mlik suvni 3 mingdan sotish kerak. Haligi oldida dedim, ko'chaga borib, aka mana 3 mingdan oling deb ko'rdim. Kallang joydami? Do'konda 1,5 ming, nimaga olaman dedi. Unga bordi, bunga bordi. Keyin hech sota olmaganiga shuni to'xtatdi. Bu yerda qarangda, point of view deymiz, nuqtai nazar o'zgarishi. Shuni to'xtatdi. Kichkina kishi bolachalar, bilmaymi, yoshi 13-14 yoshmi? Shunday ushlatdi bir ishonch bilan, lekin g'unchani oldida ko'cha bor, bilasizlar, metro, tinchlik metro. Birinchi kelayotgan odam shunday bordi oldiga. Aka, mana shu suv dedi. Agar 8 sekundda ichsangiz 50 ming pul beraman deb aytdi. Agar ichmasa 5 ming beras deb aytdi. Keyin qarangda odamni, mana Sam Waltonni Zdelo v Amerika degan kitobi bor, tavsiya qilaman o'qishni. Kim savdo, sotiq, distributsiya sohasida bo'lsa, juda kuchli kitob. How I created Walmart degan kitob, Made in USA. O'shanda umuman offerni UTP ko'pchilik biladi, unikalni targ'ib predlojeniye deydi. Вообще unik berishingiz kerak-da. O'sha Sam Waltonda misol keltiray. Tide degan poroshok bo'ladi, ko'pchilik bilgan. Ana shuni ko'pchilik sota olmaydi, ostatkalari bilan shunda olib Tide'dan deb tog' qurganda, Tide'dan tog' qurgan, suv tagiga qilib narxini qo'yib qo'ygan. Ya'ni inson Steve Jobs aytadi-yu, odamlar nima xohlashini o'zi ham bilmaydi, sen ularga ko'rsatishing kerak deydi. Rost, shu yerda ko'pchilikda ehtiyoj bo'lmasa ham, hozir tashqarida kutilmagan xarajat qilib qo'ysa bo'ladi-da. Bu qanaqa? Kola narxi 8,5 ming. Shuna chiqib ketsangiz, kola 5 mingdan original kola 5 ming so'mdan bir tog'da uyilib turgan bo'lsa, yana qachon 5 ming bo'ladi deb to'lab, ikki blok olib ketasiz, rost. Qish kuni bo'lsa ham olib ketasiz. 4 ming, 5 ming bo'lsa yoki birorta mahsulot arzon bo'lsa. Ya'ni odamni o'zini planida bo'lmagan narsani ham qildirib olsa bo'ladi, agar offer zo'r berilsa. Boya bolachalar kelgan. Xullas kalom, tart-tartlab bitta uraverganda, haligilar qiziqib 8 sekundda ularga ham intrigada, nima yo'qotdim dedi. 5 mingga shunday ichib yuborishgan, 8 sekundda hech kim cholmabdi. Keyin men aytdim, qimorligini tushuntirib qo'ylaymi dedim. Ha, tushuntirib qo'ydik dedi. Yo'q. Men aytganim, zato bu yerda dedi, u bolalar endi bilmay qolishdi, lekin shunaqa zo'r insight olishdi. Nima desam, 42 ming pul ishlab bolachalar. Keyin 42 mingni olibdi-da, ustozni oldiga kelib umuman ko'ngli boshqa cho'kib ketgan. Ustoz, mana men bugun birinchi marta o'z qo'llarim bilan 42 ming pul ishladim. Endi nima qilay deganda, buni yeb ichib yubormasdan bir esdalik narsa olgin degan. Buvisiga bitta atirgul, onasiga bitta atirgul, dadasiga tasbih olib, ortib qolgan 2 ming so'mni masjidga ehson qilibdi-da, bolacha. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsa, siz offer berasiz-ku. Fokusni birinchi bola bechora borib turib, hadeb suvga qaratganda, suvni oling, suvni oling. Suvga qaratmang, suvdan keyingi natijaga qarating. Bitta burib yuboring-da. Ya'ni suvni beryapti-da,
unga nima deyapti? Bu yoqqa qara deyapti. 50 ming so'mga qara deyapti. O'z bittasi so'ragan 50 ming puling bormi desa, yo'q degan. Unda nimaga o'zingcha 50 ming beraman desa, men ishonaman 8 sekund icha olmaysiz degan. O'shaning uchun ko'ryapsiz, hintlari juda ko'p. Inshaalloh bugun ko'plarini gaplashamiz. Demak, ikkinchisi qat'iyatli offer bering. O'zingizga ishoning eng avvalo.